Ha, esizdem ustaz. Sizi yanınızı kegenimde g'or bola edim. Hiç kim mas edim. O'zim odam qilganmi? Ha, u bir ahamiyati yo'q. Esizdem ustoz. Birgalikda biznes boshlamoqchi edik. Shunda siz ikki xonali uyingizni sotib, 20 ming dollar pulni hammasini o'sha biznesga tikib yubordingiz. Ikki xonali emas, 4 xonali. 20 ming dollar emas, 50 ming dollar. Ha, o'sha deb, buning ahamiyati yo'q. Lekin shu gapda, meni gapni qisqasi shuki, mana shu xasay harakatlaringiz tufayli mana hozirgi kunga kelib men 1 million dollarlik kompaniyaning rahbariga aylandim. Rahmat, rahmat sizga. Qoplaysiz. Bilasizmi ustoz? Bugun sizga yonis kelishimdan maqsad sizga rahmat aytmoqchiman. Minnatdorchilik bildiraman. Nahotki. Ha. Mana bu ham sizga ustoz. Nima bu? Bilasizmi, kecha ertalab yo'lga chiqqan paytimda peshoqo chiqib qoldim, urib yubordim-da. Shuning bir viruchat qilib, o'zingiz qamalib chiqsangiz bo'larmidi? Sizdan boshqa kim bor deyman-da. Nima?